Akalar bu yoq popanak. Yana romolcha paypa boshlandi. Mash qo'shi bollar nomidan qizlarga bosib beraveramiz. Juda zo'r paypa sen uchun oldim. Mana romolcha sen uchun oldim. Rasm chizgani daftarlar oldim. Lekin bakal ham yomon sovg'a emas. Senga bergan sovg'alarni eslolaysanmi? Hech bo'lmasa nega iPhone sovg'a qilmaysan? Menga qara, nega o'zing jentra obermaysan? Sakkizinchi marta nima bilsan, shuni olasan. Qizil ko'ylaging o'zim oberdim. O'zim bayramda paypoqlar oldim. Shuncha rasxodim qayerda qoldi? Nega bu qizlar jun paypoq oldi? Qizil ko'ylagim sen obergamas. Sen oberganlar uncha qimmatmas. Sovg'a qilganim jun paypoq emas. Bergan sovg'angni eslab ko'rgin pas. Menga yana shartlar qo'yasan, seni chiqimlaring ko'p. Bittaman dema, jentera dema, sendek paypaq berar ko'p. Arzon sovg'amni ko'tarolmay, yana sevaman dema. Endi paypaqni tushingda ko'r, ko'zimga vashe ko'rinma. Meni qara, bir yil gapirma, bir umr gapirmaydi, dadam telefon qilyapti. Alo dada. O'lim, nima sovg'a olding? Rasa ko'pgina paypa oldim. Ota bola bir chekadan kiyoramiz, keyin yilga metadi. Akela, o'g'ri, men ham buchqa bo'lib keldim. Ha, tasratamiz ekan dada.